Assalomu alaykum Agro laboratoriyani kuzatuvchilari. Bugun biz vaqt ajratib sizlarga qiziqarli bir videolar tayyorlashga harakat qildik. Bugun biz mana Satoshi-san, ya'ni Yaponiyalik dehqonimizni bog'lariga tashrif buyurdik. Bugun biz sizlarga bu yerda 3ta videoni taqdim qilamiz. Birinchi o'sha nok o'simligimiz haqida, kivi o'simligimiz haqida va blueberry, ya'ni globiki haqida ma'lumot beramiz. Juda ham bog'ni o'zlaring baho berasizlar. Rostan mehr berilgan, yaponcha yondashuv ko'rsatilgan, tajribali dehqonlar tomonidan qilinganligi o'zi ko'rinib turibdi ishni. Albatta videoni ko'rgach o'zlaring ham baho berasizlar. Satoshi-san, urushkunagashmas. Arigatou gozaimasu. Qadrli kuzatuvchilar, juda ham ko'p holatlarda Yaponiyani biz texnika, texnologiyalar olamida rivojlanganini bilamiz. Lekin mana orqamda ko'rib turgan bog'laring bu nok bog'i, ya'ni yaponlar juda ham ko'p o'sha o'zi deyarli 80% oziqasini import hisobiga qondiradi, ya'ni boshqa davlatlardan olib keladi, lekin 20% mahsulotini bular eksport qiladi. O'sha mahsulotlarning ichidagi bir qishloq xo'jaligi ekinidan biri bu nok hisoblanadi. Mana hozir biz keling bir ko'rsataylik, nok bog'laridamiz. U juda ham ajoyib qilib ishlangan, mana bo'yimga moslaman ko'rsalaring bo'ladi. Juda ham bir tanaga berilgan shakl ajoyib, ya'ni tepaga qarab o'stirilmagan o'simlik va mana bunday sim tutqichlar yordamida mevani yerga o'ziga tushayotgan og'irligini ushlab turish va sinib ketishni oldini olish maqsadida mana bunday mana sim karkaslar, ya'ni to'qib qo'yilgan. Bu mundoq ko'rsatsangiz bo'ladi, mana bu taraflarda ham mana juda ham ajoyib. Bu bog' taxminan 20 sotik atrofida. Lekin bu yerdagi o'simliklar soni bir 20 dona. Lekin u egallab turgan maydon, u egallab turgan maydon bitta o'simlikniki. Bir agar biz metrga oladigan bo'lsak, 10 metr u yoqqa, 10 metr bu yoqqa taralgan. Ya'ni biz o'zimiz tilda taralgan. Yaqinroq tanasiga yaqinroq keling. Bir ko'rsataylik, bu juda ham bir yaxshi tajriba bo'ladi O'zbekistonlik dehqonlarga. Mana bu tanasi, mana tanasidan 1 metr ko'tarilgan xolos uzog'i. 1 metrdan keyin o'zi yon shoxlarga qarab, mana bu yerdan oling, yaqinroq kelib turib bu tarafga qarab olingda. Mana bu 1 metr ko'tarilgandan keyin mana bu asosiy shoxlar yon tarafga qarab mana taralgan. Bir o'simlikda taxminan mana hozir 1ta, 2ta, 3ta asosiy shoxi bor. Har asosiy 3ta shoxdan yana 2tadan qo'shimcha shox ham ketgan. Jami 6ta katta shoxlarimiz hamma tarafga qarab turib taralgan. Bundan asosiy maqsad o'simlikni o'stirib yubormaslik va bundan tashqari yuqoriga o'sib ketsa baribir dorilashda yoki hasharotlardan himoya qilishda muammolar tug'dirilishi mumkin. Balki yana biz bilmagan sirlari bordir va yoki Yaponiyaning o'zining siri dehqonlarini. Lekin umuman olganda bu juda ham zo'r insonga bir ruhiyatiga ta'sir qiladigan darajada chiroyli qilib dehqonchilik qilingan. Bundan faqat qoyil qolish mumkin. Keling, bu mevalarni ham bir ko'rsataylik, yaqinroq olib keling. Mana hozir mana mevalarni ham ko'rishingiz mumkin. Mevalari ham juda ham ajoyib. Unaqa kam emas, rosa mevaga kirgan, juda ham zo'r. Mana mevalarni ko'rishingiz mumkin. Super. Haqiqiy bu yaponiyalik do'stlarimiz nafaqat bu texnologiyalar olamida, yana o'zim ham qoyil qolyapman, dehqonchilikda ham juda ham tajribaga boy bir bobo dehqon ekan desak adashmagan bo'lamiz. Bu Yaponiyadan sizlarga maxsus nok bog'idan qilingan reportaj edi.